Kuch adolatdadir. Amir Temur. 9-aprel buyuk Sohibqiron Amir Temur tavallud topgan kun. Sohibqiron tug'ilgan kuni adil tug'i qadaldi ko'kka, lol qoldirdi yarim dunyoni. Amir Temur so'radi yakka. 9-aprel har qachon rutubatli bo'ldi osmon, balkim Xudo suygan eliga berar yana bir sohibqiron. Xayollarim sarhadlaridan o'qib oldim shundayin hikmat: Amir Temur ulg'aygan yurtda sohibqiron tug'ilar albat. Dushmaningdan qo'rqma, munofiqdan qo'rq. Bu jahonda amir kerak bo'lsa, shu amir men bo'lishim kerak. Nomussiz hayotdan nomusli o'lgan yaxshi. Bilagi zo'r birni yiqar, bilimi zo'r mingni. Og'zingga qon to'lsa ham dushman oldida tupurma. O'zbeklardan o'sib chiqqan bir qahramon, buyuk zotdir sarkardayu sohibqiron. Dovrug'idan zir titragan butun jahon. Alloh nazar solgan mening Temur bobom. O'zbeklardan o'sib chiqqan bir qahramon, buyuk zotdir sarkardayu sohibqiron. Dovrug'idan zir titragan butun jahon. Alloh nazar solgan mening Temur bobom. Temur bobom mening bobom, mening bobom Temur bobom. Buyuk zotdir sarkardayu sohibqiron. Ba'zan uyda, ba'zan umri tog'da kechgan, shamshiridan otlar hurkib yovlar qochgan. Vatan uchun hatto shirin jondan kechgan. Alloh nazar solgan mening Temur bobom. Alloh nazar solgan mening Temur bobom. Temur bobom mening bobom, mening bobom Temur bobom. Buyuk zotdir sarkardayu sohibqiron. Siz tufayli qad ko'tardi inshootlar, meros bo'lib qoldi qancha imoratlar. Mangu yashar haq siylagan ulug' zotlar. Alloh nazar solgan mening Temur bobom. Tarixingiz ta'riflashga tilim ojiz. Ne bo'lganda men ham sizning nabirangiz. Umr bo'yi poyingizda ta'zimdamiz. Alloh nazar solgan mening Temur bobom. Alloh nazar solgan mening Temur bobom. Bizlar uchun bir imtihon asli hayot. Sizni aslo unutmaydi o'zbek avlod. Iymoningiz hamroh bo'lsin, ruhingiz shod. Alloh nazar solgan mening Temur bobom. Alloh nazar solgan mening Temur bobom. Temur bobom mening bobom, mening bobom Temur bobom. Buyuk zotdir sarkardayu sohibqiron.